Hammaga salom, sizlar bilan Karlo. Bugun sizlar bilan eng mashhur Minecraft o'yinchalarini ko'rib chiqamiz. Qani unda biz videoni boshlaymiz. Biz 10-o'rinni e'lon qilamiz. Kim deb o'ylaysizlar? 10-o'rinda albatta bu Kaizo. Kaizo juda ham ajoyib bo'lgan youtuber hisoblanadi. Uning kanalida hozirda 81 mingta obunachi bor. 150 bitta video joylangan. Eng ko'p ko'rilgan videosi esa 640 ming marta 7 oy oldin qo'yilgan video hisoblanadi. Kaizoning YouTube kanalida qiziqarli videolar juda ham ko'p joylanadi. Masalan, mana bu. Nimaga menga qarab kelyapti hamming? Kamondan tatib ko'rmoqchimisan? Nima? Yettoba. Omadli cho'chqa ekan, qaranglar. Agar shunisi ham tegmasa, vau, bunisi ham tegmadi. Uhuhu. Mayli. Bunisi ham tegmadi, toba. Mana senga. Ya bo'ldi, bo'ldi. Bu cho'chqa omadli cho'chqa ekan. Shuncha otdim. To'g'ri, bittasini o'zim ataylab qildim. Qolgan hammasini ataylamasdan qildim. Ana buni otib ko'ramizmi? Buni ham omadli kelsa, ha? Yo'q, bu omadli kelmadi. Random narsalarni beradi. Bizning maqsad esa Ajoyib. Iloji bor narsa. Kaizo ko'proq epik buyumlar haqida videolar olishni yoqtiradi. 80% videosi mana shunday yo'nalishda. Bundan tashqari shunga o'xshash qiziqarli videolar ham chiqarib turadi. Xo'p. 9-o'ringa ham navbat yetib keldi. 9-o'rinda Hacker YouTube kanali. Hozirda uning kanalida 99400 ta auditoriya mavjud. 86 ta video bilan bu juda ham zo'r natija. Uning YouTube kanalida eng ko'p ko'rilgan video 1 million marta hisoblanadi va YouTube kanalida jami prosmotrlar soni 18 million. YouTube kanali 2022 yil 1 aprel kuni ro'yxatdan o'tgan. Ya'ni 100 ga bo'laman yaqinda. Ya'ni shu videodan keyin mod ham qo'shgim kelmadi, chunki hech qanaqa modlarsiz oddiy vijivaniya qilgim keldi. Kirkan tayyor bo'la. Xo'p, 8-o'rinni e'lon qilamiz. 8-o'rinda Artifact. Artifactning kanalida hozirda 157 ming obunachi mavjud. Eng ko'p ko'rilgan videosi esa 1 million 600 mingtani tashkil etadi. Artifact barcha videosida qishloqi bilan birga videoga olishadi. Chidagi mana bu kulguli qalpoq qayerdan kelib qoldi? Qanaqa kulguli? Bu axir moda bo'lgan-ku, mashinaqasi zo'r, sen bilmaysan faqat. Ha, zamondan orqada qolyapman. Men yiqitishadi, hozirroq xuboya qilish kerak, tepaga qo'yib, tezroq qo'yilgan emas. Xo'p, hozircha xavfsizlikdaman. Endi bo'lsa ana bu yerga Reytingimizning 7-o'rinida Yasiko. Hozirda uning kanalida 169 ming auditoriya mavjud. Eng ko'p ko'rilgan videosi esa 1 million 200 ming tani tashkil qiladi. Shortslari ham juda zo'r ko'riladi. Aloqa yo'lligini. Ha, mayli. Bo'ldi. Menimcha hamma narsani olib, ana endi bu yerdan ketsam ham bo'ladi. Aqt sekinroq olinyapti. Aha, shuna qilish kerak, lekin oziq-ovqatimiz qancha ketadi? Bilmadim. Va shunga o'xshash qiziqarli videolar joylab turadi. 6-o'rinni e'lon qilamiz. Reker. Rekerning kanalida hozirda 257 mingta auditoriya mavjud. Jami hisobda videolari 62 million marta tomosha qilingan. U ko'proq Hrabrim bilan vijivaniya qiladi. Lekin negadir 2 oydan beri kanalda video chiqmayapti. Menimcha tez orada video chiqarsalar kerak. Qishlog'im bor. Do'stlar, realni tek orqa atrofda hech kim yo'q. To'g'ri, hozir 2 soat kechki soat 1 uje. Marhol. Stop. Press. Nima? Bundan tashqari uning ikkinchi kanali ham bor. Hacker Play. Unda hozir 81 mingta auditoriya mavjud. Bu kanalda ko'proq skip video hojatxona haqida videolar chiqaradi. Demak, 4-o'rinda esa George. George'ning kanalida hozirda 2 milliondan oshiq obunachilari mavjud. Uning bitta qo'ygan videosi normal prosmotr, ya'ni milliondan oshiq prosmotr ko'riladi. Har bir videosida o'rtacha 5 million prosmotr mavjud. Uchinchi o'rinni e'lon qilamiz. Menimcha bu Minecrafterni hamma taniydi. Bu esa Sepnap. Hozirda uning kanalida 1 million 500 mingtan oshiq auditoriyasi mavjud. Videolar esa o'rtacha hisobda 10 million martadan ko'p tomosha qilinadi. Ko'proq Dream bilan video olishadi. Biz 2-o'rinni e'lon qilamiz. 2-o'rinda esa siz kutgan Technoblade. Menimcha uni hamma taniydi. Uning hozir kanalida 16 million 900 mingtan oshiq auditoriyasi bor. Videolari ham juda ko'p tomosha qilinadi. Technoblade'ni eng mashhur qilib yuborgan jumla mana bu hisoblanadi.
Not even close, baby. Technoblade never dies. O'zbekchaga tarjima qilganda, Technoblade hech qachon o'lmaydi degan ma'noni bildiradi. Bing Bong? Bing Bong! You made it! Go save Riley! Not even close, baby! Technoblade never dies! If you're watching this, I'm dead. Not even close, baby! Technoblade never dies! If I had another 100 lives, I think I would choose to be Technoblade again every... Menimcha ikkinchi o'rinda Technoblade bo'lishi kerak deb o'ylayman. Va nihoyat birinchi o'ringa ham yetib keldik. Birinchi o'rinda esa siz kutgan Dream. Dreamni hozirda kanalda 31 milliondan oshiq auditoriyasi mavjud. Har bir qo'ygan videosi juda ham ko'p promotor oladi. Dream o'z auditoriyasi yaxshigina ko'tarilmagunicha o'z yuzini ko'rsatmagan va auditoriya yetarli joyga yetib kelgandan so'ng u yuzini ko'rsatgan. First time. Hi, my name is Clay. Not maybe you clicked on this video just out of pure curiosity and you don't care who I am, but now you've seen my face and so obviously you know who I am and I'm just so cool. I don't know. Probably a lot of you are probably wondering why now? Why are you finally revealing your face? You haven't shown your Videomiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz sizga katta rahmat. Va videoni oxirida sizga shuni aytib qolamanki, video yoqqan bo'lsa videoga bitta like, kanalga obuna va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, keyingi videolarimizdan ham xabardor bo'lib turasiz. Sizlar bilan qisqa vaqt ichida Carlo Gaming bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.